Rahmat sizlarga. Ochig'i boshida qizlardan jamoa tuzib biror narsaga erishishimga o'zim ham ishonmagandim. Siz bizni qizlarni nimalarga qodirligini yaxshi bilmagansiz-da, ustoz. Bizni qizlar o'qishda ham, sportda ham zo'rlarni zo'ri. Doni to'g'ri aytadi, ustoz. Bizning qizlar juda ham iqtidorli. Shu sababli juda ham yaxshi ko'ramiz-da ularni. Salom. Salom. Xo'sh, chempion bo'ldingmi? Ha. Bu kecha yaxshi uxlaganing foydasi bo'lsa kerak. Lekin meni ko'zlarimga uyqu kelmadi. Bilasanmi nega? Bilmasam. Seni deb. Meni deb? Ha. Seni deb uxlay olmadim. Umuman uxlolmayapman. Yarim finaldagida ikkinchi golni Zulfiya urdi. Hayotimni butunlay o'zgartirib yubordi deb o'ylamagandim. Bilmadim, balki bu taqdirdir. Aks holda biz uchrashmagan bo'lardik. Ishq, muhabbat, sevgi haqida gaplar insonni xotirardi. Ammo o'zim muhabbatning qanday tuyg'u ekanligini bilmasdim. Uni yurakdan his qilib yurgandim. To kechagi kungacha. Buni anglab yetish oson emas ekan. Seni ilk marta uchratganimda yoq yuragimda qandaydir tushunib bo'lmas his tuyg'u bosh ko'tara boshlagan edi. Bu sevgi ekanligini balki o'shanda tushunmagandirman. Mo'minga rahmat. U menga yordam berdi. Nima? Men nima qildim? Uning sharofati bilan men sevib qolganimni anglab yetdim. Mening sharofatim bilan nimalar deyapti o'zi? Agar senga bo'lgan tuyg'ularni kecha oshkor qilmaganida, ehtimol men ham o'z hislarimni tushunmagan bo'lardim. Ikki oshiq qalbning o'rtasida Qora Botirning paydo bo'lishi meni sergak qildi. Nima? U meni Qora Botir deyaptimi? Hozir adabini berib qo'yaman shekilli. Zulfiya bordi. Tuni bo'yi o'ylab chiqdim. Nahotki sevib qolgan bo'lsam. Javobi kunda kirafshan. Lekin tunda zimiston ko'chada qolgan odamday shu xayollar ko'chasida dovdirab yuraverdim. Negadir bu haqiqatni tan olishni istamaganday. Qanday qilib hali o'zim amin bo'lmagan narsaga Zulfiyani ishontirishim mumkin? Hozir qarshingda turib ham shu savolni takror o'zimga beryapman. Uni orzularimning orzusiga aylanib ulgurganiga hayotim mazmuniga aylanib borayotganiga u siz endi yashay olmasligimga ishontira olarmikinmi? Bu meni hayotimdagi kimgadir berayotgan ilk guldastam. O'sha inson esa sen bo'lding. Bu senga. Istasang buni muhabbat tuhfasi emas, chempionga atalgan sovg'a sifatida qabul qil. Lekin iltimos, qo'limni qaytarma. Olma Zulfiy. Agar chempionning sovg'asi sifatida bo'lsa, albatta olaman guldastangizni. Rahmat. Donni do'stini dushmaniyam. Donga dushman sanaladi. Bu yog'iga kurash avj oladi do'stim. Ko'yningni tushirma. Zulfiyani unga berib qo'ymaymiz. Endi bir emas,
ikkita frontda jang olib borishimga to'g'ri keladi chog'i. Zulfiyaga qarama. Naq enangni ko'rasan. Meni yaxshi ko'rardi. So'ra kimdan so'rasang. Kaltak yerda Abdulla, kaltak yeb ham qaytmasdi. Olay o'sha Zulfiyani kerakmas deb aytmasdi. Aqlli qiz Zulfiya hammasini biladi. Har gal meni ko'rganda miyig'ida kuladi. Darslar kirmas quloqqa. Samolarda xayolim Zulfiyaning qo'llari ipakda yinmuloyim. Kitobimning ichida jilmayadi surati. Meni yaxshi ko'rardi. Meni yaxshi ko'rardi. Yillar o'tdi Abdulla. Taqdir bizdan kuldi. Sen o mendek yigitdan kech var diye Zulfiya. Zulfiyaga qarama, naq enangni ko'rasan. Meni yaxshi ko'radi, so'ra kimdan so'rasang. Aqlli qiz edi-ku, hammasini bilardi. Menga ko'zi tushganda miyig'ida kulardi. Kitobimning ichidan uchib tushar surati. Sevmaganman men uni, Abdul yaxshi ko'radi. Yirtaman deb suratin, yirtolmayman har kuni. Sevmaganman men uni, sevmaganman men uni. Topolmadingmi Doni? Yo'q, bu atrofdan topolmadim. Qayoqqa yo'qolib qoldi, hayronman. Qanaqa bola ekan bu bola, ha? Kap-katta bola yo'qolib qolsa, ha? Buning odati yo'q edi shekilli. To'g'ri, kap-katta bola yo'qolib qolsa-ya, telefon qildilaringmi o'zi? Ha, million martalab qildik, ko'tarmayapti. Nega ko'tarmaydi? Nimaga ko'tarmaydi, ha? Kallas joydami o'zi bu bolani? Qayoqqa yo'qolib qolish mumkin, ha? Telefoningiz. Bevafo xoyan. Bu uka jonon emas, unga mahliyo bo'lib o'tiradigan. Ammo ikkalasi ham odamni sarxush qiladi-da aka. Ichsak ichaveramiz-da. Senga pivo xo'rlari yoqadi-ku. Buncha bemasa qanday qilib ichadi buni? Avvalga shunaqa tuyuladi. Yoqmagan bo'lsa ichmay qo'y qoling. Ichkilik yaxshilikka olib kelmaydi. Ha. Qayerda yengilab ketsam bo'ladi? O, anu tarafda. Rahmat. Shunaqa ham bemaza narsa bo'ladimi? Alo.
qishloqda o'tira qolamiz. Aytdim-ku senga kayfimni buzmalaringdi. Ha ha. Ketkilaring kelsa o'zlaring ketaver. Lekin men bugun bu kirimcha ichaman. Yur, yur. Undan ko'ra kubikni olib kellaring. Kubikka qo'yib ichamiz. Ye? Shaharli bolalar ham shu yerda ekan-u. Bitta chekishdan olay aka. Qotib qolaylik. Chekishmas, chakish bo'ladi ukam. Shunda ham o'zi qotib qolsan-ku. Adashyapsiz. Hali qotib qolganim yo'q. Lekin qotirib qo'yish qo'limdan keladi. Nima qilyapsan? Sen aralashma. Kayfing oshib qopti, Mo'min. O'zingda bo'lganingda gaplashamiz. Yo'q. Hozir Qora Botir kimligiga oydinlik kiritamiz. Men senga Zulfiyadan nari yur demaganmidim? Nega unga yopishib qolding? Qo'yaver. Hozir hal qilib olishsin. Agar yurakda saqlab yurishadigan bo'lsa, adovat gazaklab, yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Undan ko'ra hozirni o'zida yuraklardagi bor alamlarni chiqarib olishaversin. Oyoqda zo'rg'a turganing bilan oxirgacha kurashdinga. Hozirgi holatingda bir musht bilan to'kib qo'yaman deb o'ylagandim. Tashadek joningiz bor deb o'ylagandim. Boya futbol musobaqasini ko'rgandik. Endi boks. Balki uyga ketadigan vaqtdan bo'lib qolgandir. Hammasi joyidami? Dilmurod aka keta qoling ukam. Nima qilyapsan kech bo'lganda ko'chada? Pishirib qo'yibdimi? Iltimos Abdulsikro gapir, meni sharmanda qilma. Begonalar ham eshitib turibdi. Kim kimni sharmanda qilyapti? Sen kech bo'lganda manaviy iflos bilan panapasqamda uchrashib obro' keltiryapsanmi bizga? Og'zingga qarab gapir. Og'ziga qaramasa nima bo'ladi? O'zing uni og'ziga qaratib qo'yasanmi? Pastroq tushing akasi. Siz o'zi hozir bu yerda emas. Qamoqda bo'lishingiz kerak. Hali ham meni kimligimni tushunmayapsanlar shekilli. Dadam har qanday muammoni hal qiladi. Ha, dadang odamlarning muammolarini hal qilish o'rniga sendek shilta o'g'lining shaltog'ini tozalash uchun deputat bo'lganini bilib bo'ldik. Qishloqingni qizlarini o'rab ketayotganim alam qilyaptimi? Shiltalaysan, agar xohlasam. Butun qishloqingni qizlarini navbat bilan. Tegmanglar unga. Men nima degandim? Qizlaring meni ko'rsa. Sarunos, ukangga ayt. Agar o'rtoqlarini olib ketmasa, men yuborgan rasmlaringni internetga joylab, sharmandangni chiqaraman. Nima deding? Ma, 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 ma. Mana. O'zingni bos. Mana. Bo'ldi, o'zingni bos.
bo'ldi, Abdul. Qo'yib yuborlaring meni, o'ldiraman uni. Ey, sen xavotirlanma. O'zimiz seni o'rningga shu ishni qilamiz. O'zini yalang'och qilib, daraxtga bog'lab, internetga qo'yamiz. O'zini sharmandasini chiqaraman. Sen opangni olib ket. Yo, shu ishimizni ko'rishini istaysanmi? Bezat aka, ularni uylariga olib keting. Xo'p. Yur bu yoqqa. Sen iflos, qishlog'imizning qizlarini himoyasiz ko'chada qolgan deb o'ylaganmiding? Bu ishlaring uchun hali javob berasanlar. Ikkalangni ham qanoqda chirtaman. Qo'lingdan kelganini qil. Ammo biz senga qishlog'imiz qizlarini ermak qildirib qo'ymaymiz. Hatto iflos nazaringni ham tashlolmaydigan qilib qo'yamiz. Bu itni yalang'och qilib, daraxtga bog'laymiz. Bir sharmanda bo'lsin, keyin qishlog'imiz qizlariga o'ylashib yaqinlashadi. Assalomu alaykum, dadajon. Yaxshi dam oldingizmi? Va alaykum assalom, qizim. Rahmat. Sizlarga issiqqina non olib keldim. Yuzingizni yuvib oling. Men choy tayyorlayman. Ha, qizim. Labay, dadajon. Tabriklayman, qizim. Rahmat, dadajon. Kechqurun suyunch olaman deb sizga rosa qo'ng'iroq qildim. Hech ham tusha olmadim. E'tibor qilmabman. Telefonimni quvvati o'tirib qolgan ekan. Lekin men chempion bo'lishingga ishongandim. To'g'ri. Boshida shunchaki qiziqishda bo'lgandim. Ammo sen astoydil harakat qilayotganingni ko'rib, maqsading jiddiy ekanligini angladim. Ko'rdingmi, qizim? Orzu shunchaki ushalmaydi. Unga tinimsiz mehnat orqali erishiladi. Bu hayotingdagi ilk shaxsiy yutug'ing. Bu boshlanishi. Hech qachon harakatdan to'xtama. Maqsading sari intil va unga ergash. Rahmat, dadajon. Agar siz ishonch bildirmaganingizda, men hech narsaga erishmagan bo'lardim. Hammasi uchun sizga rahmat. Hozir sizga shiringina nonushta tayyorlab beraman. Yaxshi. Agar ariza yozib berishsa, hammang qamalasin. Suratdagi yosh bolalar ekan. Senlarni juvon marketmasin deb yana ham ayadi. Unga rahmat aytib, o'g'lidan kechirim so'ranglar. Siz bizdan shu shaytonga qulluq qilishimizni so'rayapsizmi? O'chir ovozingni. Undan ko'ra kechirim so'ra. Qizishmang aka. Bular hali g'or. Hech narsani tushunishni istashmaydi. Qamoqqa tushishdan qo'rqmaysizlarmi? Albatta qo'rqamiz. Xudoning qahriga uchrashdan qo'rqamiz. Bu kishining o'g'li esa bundan qo'rqmaskan. Otamning obro'yi, puli bor. Menga hamma narsa mumkin deb o'ylaydi. To'g'ri. Biz orqasi baquvvat, otasining mol-davlatiga suyanadigan odamlar emasmiz. Istagan narsamizni sotib oladigan mablag'imiz ham yo'q. Ammo bizda hech narsaga sotilmaydigan g'urur bor. Erkaklik g'ururi. Sizlar bizni undan kechirim so'rashimizni istayapsizlar. Lekin qaysi gunohimiz uchun? Bir qizning nomusini himoya qilganimiz uchunmi? Agar bu gunoh bo'lsa, yana shunday gunohni million marta takrorlashga tayyormiz. Bilamiz, sizni tanishlaringiz ko'p. Bizni qamatib yuborish sizga muammo emas. Lekin o'zingiz o'ylang. Agar biz indamasak, boshqalar jim turaversa, siz qaytarmasangiz, o'g'lingiz bir oilani ne umidlar bilan voyaga yetkazgan qizini o'zining nafsi yo'lida bir umrga badnom qilishga hech gap emas. Qaysi ota-ona bunday isnod ko'tara oladi? To'g'ri, ularni sizga qarshi chiqishga kuchi yetmas. Biroq, oriyatli otani o'zini o'ldirmaydi deb kafolat bera olasizmi? Bir qurbonlik ikkinchi qurbonlikni keltirib chiqaradi. Biz qurbonlikni oldin oldik. Agar siz buni jinoyat deb bilsangiz, mayli, bizni qamang. Biz qamalishdan qo'rqmaymiz. Faqat boshqalar bu voqeadan so'ng biror qizni himoya qilishdan tonib ketishidan qo'rqamiz. Chunki hamma ham Mo'min, Abdul yoki Doni bo'la olmaydi. Bu nimasi? Choy olovda qaynaydi.
odamni dami bilan emas, janob oliylari. Ko'zingizga kim surat solib qo'ydi? Sayoq yurgandan keyin shunaqa bo'ladi-da. Bu betayin qorovul kecha bog'ni tashlab qayoqqadir yo'q bo'lib qolganda. Kimdir masharasini yashirib bejab qo'yibdi o'zi ham. Hoynahoy, moman. Nega boshlaringni egasizlar? Qaddinglarni tutinglar, bunday erkakka o'xshab. Sizlar erkakning ishini qilgansizlar. O'g'lim esa kezalakning ishini qilgan. Dada, nimalar deyapsiz? Ey ochar ovozingni. O'zing qamoqda chiriysan bemani ishlab qilganing uchun. Yo'qol ko'zimdan. Qaniydi meni farzandim ham. Sizlardek yigit bo'lganida farzandga ortiqcha mehribonlik zulmga aylanar ekan. Sizlar menga ba'zi narsalarni tushuna olishimga yordam berdinglar. Ba'zan yoshlar sabab kattalar tushunishni xohlamayotgan narsalarni anglab yetishiga turtki berar ekan. Sizlar meni ko'zlarimni ochdinglar. Rahmat sizlarga. Baraka topinglar. Otalaringizga rahmat. Demak, Shuhrat aka, yigitlarning xatosini kechirdingiz. Shundaymi? Qanaqa xato? O'g'lingizni yalang'och qilib daraxtga bog'lab ketishganini aytibman-da. Xatoni bular emas, meni bolam qilgan. U bundan battariga ham loyiq aslida. Tag'inam bu yigitlar insof qilib, uni internetga chiqarib butun mamlakatga sharmandasini chiqarishmabdi-yu. Biz bu darajada pastkashlikka bormaymiz. Men ham shuni aytibman-da. Unday bo'lsa masala hal. Siz endi o'quvchilaringizni olib maktabga boravering. Darsdan qolishmasin. Mayli. Hammasi o'z joyida. Uzr domla. Tushunmovchilik bo'libdi. Sizdan uzr so'rayman. Hech qisi yo'q. Aslida sizga rahmat aytishim kerak. Hammasini to'g'ri baholab, o'quvchilarimizning kelajagini saqlab qoldingiz. Domla, sizga va'da beraman. Shu yigitlarni birortasi kontrakt asosida o'qishga kirsa, o'zim homiylikka olaman. Agar uchalasi ham kontraktga kirsa-chi? Uchalasini ham kontraktini to'layman. Gap-gap.